أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله تعالى أيتا يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها Vallahu habirun bima ta'malun. Bu ayetlarda Allah Teala ayta: ey iman keltiruvchilar, sizni mashg'ul qilmasin sizning mollaringiz ham bolalaringiz Alloh taolani zikr etuvdan, Alloh taolaga ibodat qiluvdan. Kimlar shulay ishlasalar, ya'ni Alloh taolani unutib, Alloh taolaga ibodat qiluvni qoldirib, mollari ham bolalari bilan mashg'ul bo'lsalar, shulardir ular hasratda bo'lishlar. Ham birigiz mollaringizni biz rizqlantirgan mollardan sizning birigizga o'lim kelganchiga qadar sadaqalar etib Alloh yo'lina. Ham o'lim kelsa aytir: ey Robbim, agar menga ozgina vaqt kechiktirsang edi, men sadaqalar berar edim, ham izgiliklar qilar edim, izgilardan bo'lar edim deb. Lakin Alloh taolo hech bir jonga, hech bir nafsiga uning ajalin kechiktirmas, uning o'limin kechiktirmas. Alloh taolo xabardardir, biluvchidir sizning narsalar ishlaganingizni dey. Shunga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda aytgan, ya'ni bu iymon keltirgan bandalar to'g'risida ham Alloh taolo indasha: ey iymon keltiruvchilar dey. Ham shu iymon keltiruvchilar orasida da bo'lar, o'lim yetgach, ey Robbim, agar menga kechiktirsang edi azgagina mening o'limimni, men sadaqalar berar edim, hamda izgilardan bo'lar edim deb. Shunga ko'ra da payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan: ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Jahannam o'tindan saqlanig'iz, yorti xurma berib bo'lsa da deb. Ya'ni ko'pgina kishilar aytalar, bizning boylig'imiz yo'q. Boylar shulay aytalar, bizning mollarimiz ishga yigilgan, bo'sh mollarimiz, boylig'imiz yo'q deb. Lakin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadisida ayta, yorti xurma berib bo'lsa da dey. Ya'ni albatta bu endi boy kishilar turunda tugul, hatto o'zi xayrchi yoki faqir bo'lsa da, berirligi bor ekan, yorti xurma berib bo'lsa da, o'zidan muhtojroq kishiga albatta jahannam o'tindan saqlan degan. Ham endi bu oyatlarda aytilar, o'lim yetgach kishi aytir, eng birinchi fa as-saddaqa va kun minas solihin dey. Agar o'limim kechiktirilsa, men sadaqalar berar edim dey. Ya'ni mollarimdan Alloh taolo yo'lina chiqarar edim. Ham sadaqa deganda endi Qur'onda ul ixtiyoriy nafil sadaqalarda mening ishina kira, ham shulayq zakatlar, ham boshqa turli Alloh taolo yo'lina berilgan mollar borsa-da, shusha sadaqa degan so'zga kira. Chunki endi kishi o'lim hali yetgach, uning moli qo'lidan ketadi. Hadislarda aytilgancha ham shulay endi miros masalalar turida oyatlarda kelgancha, kishiga o'lim hali yetganda endi uning moli o'zining qo'lidan ketgan bo'la, ham uning varislarına endi ko'sha. Shunga ko'ra da ul aytirdi, o'lim yetgach, o'lim yetganda agar kechiktirsang sadaqalar berar edim deb. Shunga ko'ra da esan vaqtida kishi Alloh taolo bergan mollardan ham Alloh taolo shulay ayta, bir kishining da o'zi topgan moli yo'q. O'zim topgan mol deb aytalar ko'pchilik kishilar. Lakin shu oyatda Alloh taolo ayta: ey iymon keltiruvchilar, biz sizni rizqlantirgan, Alloh taolo ne'mat etib bergan mollardan sadaqalar berigiz, Alloh taolo yo'lina berigiz dey. Ham aytir edi, dey sadaqalar berar edim, ham izgiliklar qilib izgi kishilardan bo'lar edim degan. Lakin Alloh taolo ayta, endi o'lim yetgach, hech bir kishiga uning o'limi ajali kechiktirilmas. Alloh taolo endi bulayda bilib turuvchi sizning hatto o'limingiz kechiktirilsa da narsalar qilganingizni deb Alloh taolo ayta. Shulay ayta Alloh taolo
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. İmanlı kişiler ölüm jetkende aytganlari kibik alda aytilgan oyatlarda ey Rabbim kechiktirsang sadaqalar berir edim hamda izgilardan bo'lar edim, izgiliklar qilar edim degan kibik kafirlarga da o'lim jetkanda ular da shulay uqsirarlar. Bu oyatda Alloh taolo ayta, ham kisat Muhammad alayhissalom kisat kishilarni shunday kun turunda ul kunda ularga g'azab kelir, ya'ni o'lim. Hem aytir ular o'zlarına zulm qiluvchilar, zolimlar, ya'ni kafirlar, ey Rabbimiz deb, ya'ni Alloh taolani tanirlar. Hem o'lim jetkach aytirlar, ey Rabbimiz, bizga oxirga qoldirsang edi, ya'ni kechiktirsang edi bizga ajalimizni ozgina vaqtga. Biz sening chaqiruvingga, ya'ni islom dinine hem imonga javob berir edik, hem de imonga kelir edik, hem de payg'ambarlarga, elchilarga erir edik. Alloh taolo ayta, siz ant etgan edingiz tug'ilmasin menga qadar hech bir qachon yoki mangi biz bitmaymiz ham qolirmiz deb ant etgan edingiz tug'ilmasin deb. Ham kafirdan so'rasang albatta agar u ant etirmi Alloh taolo yo'qlig'ina yoki Alloh taolaga ishonmovina desa albatta u ant etadi. Alloh taolaning borlig'ina iymon keltirmay yoki islom dinining haqlig'ina iymon keltirmay ham u ant etirgada azir. Ham Alloh taolo ayta, siz antlar etgan edingiz tug'ilmasin, sizga hech bir qachon bituv bo'lmas deb. Ya'ni o'lim jetkanda hatto kafirlar da yo'lanirlar Alloh taolaga, Robbilarına kechiktirsang edi bizga ajalimizni ham biz sening chaqiruvingga, ya'ni imonga javob berir edik, ham iymon keltirir edik deb aytirlardi. Shulay Alloh taolo ayta, hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ham Alloh taolo hech bir kimni keri qaytarmas. İman getirgenlerge de ölümlerin kechiktirmez, hem kafirlerge de ölümlerin kechiktirmez. Ne için degende Allah Teala bu ayette anlata, hatta onlarning birsine ölüm kelsa, onlar ul aytirdi, ey Rabbim meni qaytarsan edi. Belki men izgi ameller kılır idim, bana kadar kılıp ulgurmagan, kaldırgan işlerimni deb. Lakin hiç yoktu, yani ul anday ameller kılmaz. Ul şunday boş sözgine ul ayta turgandi Alloh taolo ayta. Hem onlarning ortlarında barzaq bo'lar, ya'ni perde bo'lar. Bu dunyoga keri qaytarmay turgan qiyomat kuni jetganchiga qadar, keri qo'barilganchiga qadardi. Hem Alloh taolo ayta, ul keri qo'barilu qiyomat kuni turunda يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ul künde, yani kıyamet künde hiçbir kimning malı da hem de onun balaları da fayda getirmez ona. Meğer kim Allah Teala'ga selamet, imanlı, qalb bilan, yürek bilan, ko'ngil bilan kelsagina degan. Ya'ni kimlar Alloh taolaga iymon keltirib, ixlosdan izgiliklar qilgan, Alloh taolo rizoligi uchun mana shunday yuraklar, ko'ngillar ham iymonlar ona foyda keltirlar deb Alloh taolo aytadi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde aytdi: "İnnalloha la yuakhiru nafsan iza jaa ajaluha ve innama ziyadatu fil umri an yarzuqallahu al-abda zurriyatan salihatan yad'una lahu fayulhiquhu du'auhum fi qabrihi." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdi: Allah Teala hiçbir canğa, hiçbir nefsige eğer ona eceli kelsa kechiktirmez, songa qoldirmaz. Yani ölümü jetse hiçbir kimni songa qoldirmaz. Meğer Allah Teala şunday bendege ömrün uzun kılır, kimge Allah Teala izgi nesiller, izgi balalar nimet etip verse, hem ul izgi balalar hem nesiller onun üçün dua kılırlar, hem onlarının duaları ona kabrinde varıp erişirdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani hiçbir mallar hem hiçbir balalar fayda getirmez bendege, belki
Әгәр ул изге балалар, ягъни үзенә дуа кылучы балалар калдырса, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, шул дуалар, ягъни балалары кылган, нәселләре кылган дуалар аңа кабрендә барып ирешерләр һәм аның гомерен озынайтырлар ди. Ягъни ул аның гамәлләре озын булыр, гомере озын булган кебек. Гомер озын булган саен кеше гамәлләрен күбрәк кыла һәм шулай ук балалары дуа кылып торса, аңа шушы дуалары файда китерер һәм барып торыр ди. Аллаһ Тәгалә инде барчаларыбызга да шундый изге нәселләр, балалар калдырырга насыйп итсен һәм дә инде Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрдән Аллаһ Тәгалә юлына малларыбызны сарыф итәргә һәм изгелекләр кылырга насыйп итсен. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Атби'ис саййәтәл хасаната тамхуха", кылган яманлыктан соң изгелекләр кыл, шул кылган изгелекләрең гөнаһларыңны юар дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән. Шулай эшләүләребезне барчаларыбызга да насыйп кылсын. Слава Аллаху Господу миров, только Его восхваляем и только у Него просим помощи и прощения. Кого Аллах наставляет на путь истинный, того никто не собьет с пути, а кого Он сбивает с пути истинного, того никто уже не направит на путь истинный. Нет достойного для поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад, раб и посланник Его, да благословит Его Аллах и приветствует. Всевышний Аллах сказал: «О вы, которые уверовали, не давайте своему имуществу и детям отвлекать вас от поминания Аллаха. Кто это делает, те потерпевшие убыток. И расходуйте то, чем мы вас наделили раньше, чем кому-нибудь из вас придет смерть. И тогда он скажет: Господи, если бы ты отсрочил мне до близкого срока, я стал бы давать милостыню и был бы праведным. Но никогда не отложит Аллах душе, когда к ней придет ее срок. Аллах сведущ в том, что вы делаете». عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.